Va alaykumussalom va rahmatullohi va barakatuh. Islom dinda jummang muborak bo'lsin, jumma ayyomlaringiz bilan degan narsa shariatu islomiyada yo'q. Mumkin emas. Nima uchun desa, jumma kuni bu qiyomat kuni e'lon qilingan kun. Qachon biz mahshargohdan o'tib jannatga kirganimizda o'shandagina aytiladi bu narsa. Jumma muborak bo'lsin, jumma ayyomlaringiz bilan deb. Sahobalar hayotda bir-birini bunday qilib jumma jumma deb tabriklamagan ekan. Jummani faqat jumma farzi deb bilgan ekan. Va yana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kerak bo'lsa dushanba kuni tug'ilgan, dushanba kuni payg'ambar bo'lgan, dushanba kuni o'lgan, dushanba kuni Qur'on nozil bo'lgan, dushanba kuni Qur'on hukmi tugagan. Holbuki biz kunlarni ulug'iga qarab yashamaymiz. Biz Alloh va uni rasulini aytganini qarab yashaymiz. Bizda yo'q jumma muborak, jumma ayyom deb. Qiyomat kuni mahshargohda jannatga kirib olganingizda siz o'shanda aytasiz. Jumma ayyom deb bo'lmaydi. Jumma kuni havas qiladigan, orzu qiladigan kun emas. Jumma kun shunday darajada dahshatli kunki, inson bu kunda hayotida qilgan ishini topshiradi. Qur'onda oyati bor: "Faman ya'mal misqola zarratin khayran yara, faman ya'mal misqola zarratin sharran yara." Kimda kim bu dunyo hayotida zarracha, misqolcha yaxshilik qilsa, uni ajrini oladi. Kimda kim bu dunyoda misqolcha, zarracha yomonlik qilsa, jazosini oladi degan kunni jumma kun deydi. Jumma kunni qachon jannatga yetib olganda keyin qutuqlaydi. Bu dunyoda qutuqlab bo'lmaydi.